Assalomu alaykum. Ko'rishlaringiz mumkin, mana Nexia'miz сальный blok qotadigan joyi. Mana bu qo'limdagi yangi bolt, hali ishlamagan, GEM original bolt. Buni sariq bolt ham bo'ladi, u Xitoy, u yaxshi emas u. Yangi bolt qo'ysa ham люфт bor. Bunga сальный blok, bolt, hamma narsani qo'ysangiz ham taqirdashi ketmaydi buni. Bu Nexia'miz, Nexialarda uchraydigan muammolardan biri. Narigi tarafga. Bu muammo hal qilish uchun mana bunaqa токарь ga shayba, qalin shaybadan yo'ndiriladi. Bunga qo'yib вал qilib, o'zi joyiga sal qisib, press qilib joyiga olib borib вал qilinadi. Shunda mana ko'rishlaringiz mumkin. Umuman зазор yo'q. Плотно turibdi. O'shandagina buni muammosi hal bo'ladi, ham развал chiqishiga ham yordam beradi. Shunaqa qilsa, ходовой qilgan payti birato'la shu ishlarni qilib, ancha yil xizmat qiladi. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turishingizni so'raymiz.